Tato, Georgian. Assalomu alaykum, hammaga meni kuzatib bordingiz do'stlarim. Sizlar bilan men Davron, ayni vaqtda yana sayohatda. Bugun yana xudo xolasa sayohat kunimiz. Bugun sizlar bilan uzoqroq video ko'ramiz. Mamlakatning nomi sizlar bilan bo'lishdan oldin sizlar meni tabriklab qo'yishingizni xohlagan bo'lardim. Bugun meni yubileyim. 70 yoshga kirdim. Yo. 70-chi mamlakat, 70-chi mamlakatga yetib keldim. Bu mamlakat meni uzoq muddatlardan beri kelishni xohlagan bo'lgan mamlakatlardan biri. Mayli sizlarni qiynab o'tirmaydi. Mamlakat to'g'ri nomini aytib qo'yay, Gurjiston. Va mamlakat poytaxti Tbilisi shahrida Sara bilan birgalikda sayohatni boshladik. Sayohatimiz boshlanganida hozir 5 daqiqa bo'ldi, ya'ni 5 daqiqa oldin bizni shunaqangi chiroyli kutib olishdiki, hattoki Sara gullar ham berishdi. Buni hozir sizlarga ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Out of nowhere. O'zidan o'zi. Yaxshi zo'r odam ekan. What's your name, sir? Tato. Georgian. Спасибо. Thank you. O'sha siz bilgan mashhur va ma'lum bo'lgan Mimino. Я так думаю. Va. Tuyinganidan gullarini storyga qo'yapti Sara. What do you think about this country so far? Amazing. Yeah? The first seconds, right? Bilasizlar, Gruziya boshlangandan beri, ya'ni tarixida boshlangandan beri juda ham mashhur. Nima bo'yicha desanglar, albatta vinolar bo'yicha. Dunyoda bir 3-4 ta mamlakat bo'lsa, birinchilardan bo'lib boshlagan mamlakat hisoblanadi. Xudo xolisa, ertaga endinga shu joyga borishga ham harakat qilib ko'ramiz. Qani, sayohatlarimiz davom etadik, ko'raylikchi. Voy. Gruziyada do'stlarim, asosiy din bu nasroniylik dini. Ko'rib turganingizdek, shunaqa bularning cherkovlari har bir joylarda joylashgan. Tbilisi shahri unchalik katta emas. Mana biz hozir bu yerdamiz. Aynan shu joylarini ko'rsatsak, shaharni o'z tugagan hisob. Bir nimani tan qolish kerak, bular Yevropaga harakat qilayotganligini mana markazda ham ko'rsa bo'ladi. Yevropaning bayroqlari va Gruziyaning bayroqlari bir joyda. Gruziyaning ya'ni poytaxti bo'lgan Tbilisi shahrini ajoyib bo'lgan parklardan birini sayr qilyapmiz. Bu yerda har xil mana bunga o'xshagan ajoyib tushunib bo'lmaydigan haykal. Haykal? Voy. Haykalmisan, haykallar o'zi ham. Lekin park juda ham chiroyli, ha? Park chiroylimi? Chiroyli. Go'zal? Chiroyli. Dubayda yo'q. Dubayda yo'q. Tbilisida? Bor. Aha. Do'stlar, mana bilganingizdek, bizda Barjomi deydi, lekin aslida asl gruzinchada Borjomi deylar ekan. Borjomi suvini ichib ko'rishga harakat qilamiz Sara bilan birgalashib. Mana supermarketga kiramiz. Hozir Barjomi suvini olib ichib ko'rmoqchimiz. Aynan Gruziyaning o'zidan. Narx masalasiga kelsak, 1.30 gel. Ya'ni bularning puli lari deyiladi. Do'stlar, mana yozuvlari ham bu yerda gruzincha Barjomi deb yozib qo'ygan. Borjomi deylar ekan. Xudo xolisa shahriga ham borib ko'rsatishga harakat qilamiz video davomida. Ah, how is it? But you know, this is super healthy. Really? Sog'lom. The people of Georgia is really really friendly. Juda ham mehribon va do'stona munosabatdan keyin bizni kelishimiz kerak bo'lgan joyga olib kelib qo'yishdi. O'zlari mana ketishyapti qaytib. I'm surprised of the people here. Yeah. They are so nice, helpful, welcoming. Welcoming. Yeah, they look a bit like mafia. Serious mafia. But then when you approach them, they're so friendly. They're true. Really friendly. That I agree with that. That means we should not judge people just how they look. Tbilisi'nin itlari, köpekleri desek yaxshiroq bo'ladi. Juda ham ko'p birinchidan va juda ham mehribon bir-biriga. Biz uchun surpriz bo'lgan joylardan bittasi bu. Bu joy xuddi o'zimizning strukturalariga o'xshagan, bizning qurilish uslubimizda, ya'ni tariximizga o'xshagan joylardan biri. Bu joyning nomi Shirali Abano ekan. Bu gruzincha spa. Write your name, wish whatever, you close and ta-da. This is my first place I see that. This is Wish Bridge, my friends. This is Wish Bridge. Which bridge? Wish Bridge. This is make wish, my friends.
Yes. Lova bilan Suzi'ni ko'rishimiz mumkin. Simbol. Wow. Ismlar o'chib ketdi. Katya va Anton va boshqalar, mayda arablar mana. Endi biz ham Sara bilan birgalashib o'zimizni yurakli qulfimiz qoldirishimiz kerak bu yerlarda. Sara. M. Mana bunday ajoyib narsa paydo bo'ldi. Mana Sara va Davronbek, Uz va Morocco. Yurak. Pam pam. Mana endi biz ham o'zimiz qulfimiz paydo bo'ldi. Mana do'stlarim oradan bir kun o'tdi va biz yana sizlar bilan yangi futbolkada Gruziya poytaxti bo'lgan Tbilisiga kelsanglar, albatta Tbilisini ko'radigan joylari juda ham ko'p. Rasmga tushadigan joylar ham juda ham ko'p. Masalan, oddiy qilib aytganda mana bunday hovuzlardan suvlarni ichmaysizlar, lekin rasmdagi tushsanglar ham bo'laveradi. Juda ham ko'plab haykallar, juda ham ko'p cherkovlar, lekin bir joy borki, sizlarga ham maslahat berardim, kelsanglar Instagramingizni gullatadigan joy. Men ham shu yerda Instagramim uchun rasmga olamanda, uni joylayman. Agar o'tib like bosib qo'ysanglar juda ham mamnun bo'laman va bu yerda lokatsiyasini qoldiraman, sizlar uchun foydali bo'ladi degan umiddaman. Sizlarga aytgan joyim mana bu joy bo'ladi do'stlarim. Soat juda ham eski holatda, go'zal. Bu soat bilan ko'pchilik mana ko'rib turganingizdek pastdan rasmga tushadi, lekin ajoyib rasmga tushdi xolasizlar mana. Do'ppilarni kiyasizlar. 5 lari hisobiga tepaga ko'tarilib, bu yerda bir hovli bor, hovlidan kirasizlar. Bu soat yana bitta ajoyib tomoni shundaki, soatning ichidagi farishtacha chiqib soatni cholar ekan, ya'ni qo'ng'iroqni urar ekan, shuni hozir guvohi bo'lamiz. Aynan shuni ko'rish uchun ham shu joy juda ham zo'r. Mana ko'rib turganingizdek insonlar hammasi pastda rasmga olishyapti, lekin u unchalik chiroyli samarador rasm bo'ladi deb o'ylamayman. Zo'r rasm uchun maydondan kirasizlar-da, mana ko'tarilib, tepaga ko'tarilib, sari turgan joyga borasizlar-da. Shoqa kelasizlar-da. Keyin shu yerdan shunaqangi mana ko'rinishda rasmga olasizlar. Uzoqdan mana prezidentini ish joyi ham ko'rinib turibdi, bularni oq uyi. Shahar markazi shunaqa osmoniy yo'l bor. Hozir shunga o'tirib Sara bilan shaharni eng yuqori joyiga chiqamiz. Qancha bo'ldi? 12 lari. Restoran Gorgassali. Sofurando. Joy ber go'zal. Soyaboning ostidan menga. Yo'q. Space. Mayli, ozgina bo'lsa ham yomg'irda qolamiz, lekin shunaqa kayfiyatda biz hozir toqqa qarab chiqib ketyapmiz. Kechagi kechki ovqat vaqtida juda ham bir ajoyib nima desa bo'ladi. Yayradi desa ham bo'ladi, musiqalar, mimino hammasi joyida. Georgia, ya'ni Gruziya bilan Rossiyaning o'rtasidagi, ya'ni chegaradagi joylar. Hozir u yerga boramizda. Bu yerni go'zalligini sizlarga bu video orqali ko'rsatishga harakat qilaman. Yo'lchilik, yo'lchilik, suv ovoldik, ertalabda choy ichadigan joy topolmadik. Lekin Sara'ning sizlarga aytadigan gaplari bor. Mana yo'lchilik ovoldik,
U yerda suv, u yerda croissant. Bu yerda esa mana Sara. Ozgina unchalik xafa. Xafa bo'ldi. Nimaga? Chunki hech narsa mazza. Mazza yo'q. Hech narsa ta'm yo'q. Ta'm yo'q. Men och qornim. Och qornim. Men qornim och. Chunki men kofta kerak. Kofta kerak. Lekin kofta yo'q. Kofta yo'q. O'zbek taomlari? Ay, mazza. Yomg'irli kunda mana hozir chiroyli holatda. First step. First stop. Birinchi nuqtaga yetib keldik. Mana ko'rishimiz mumkin sirasi bu yerda mana Qafqaz Habibni kiyimlaridan boshlandi. Birinchi nuqtamiz shunaqa joyki do'stlarimiz bu yerdan, ya'ni suv ombori. Bu suvdan butun boshli Tbilisi ichadi. Tur agentimiz aytishi bo'yicha bu yerning chuqurligi 74 kilometrgacha boradi. Aynan yoz paytlari chunki qor erigan bo'lib, tog'dan qor erinib berib, suv to'ldirar ekan bu yerda. Qishki vaqtlarda esa bu yerning tagida qabristonlar bor ekan. Eski vaqtlarda eski insonlar, ya'ni kommunist insonlar bo'lib kelib, qidiruvlarni amalga oshirganlarida juda ham ko'p qabrlarni ochishgan ekan. Agar bu yerga kelsanglar, bilasizlar, shunaqa kiyim, gruzinlarning kiyimlari, albatta qurol. Bu tarixiy, bu kultura. Mana bu yerda turistlar mana rasmga tushyapti. Biz ham rasmga tushamizmi? Aha. Vatandoshi Sarani Dohadan kelibdi, Qatardan. Bitta narsani zo'r aytib qo'yishim kerak, hozirgi holatda Gruziyaga juda ham ko'p turistlarimiz, ya'ni Dohadan, Qatardan, men aytganda shu qo'ltiq bo'yi mamlakatlardan, Golfdan kelishyapti ekan, Xalij deydi buni. Eng qiziq o'zim ham o'zbeklar topib oldim, o'zbekistonlik insonlarni ko'rdim. Vau, juda mazza qildim. Hozirani qanaqa hissiyotda o'tkazganligini men ham o'zimda his qilib ko'rdim. O'zbekistonlik insonlarga qanaqa maslahat bergan bo'lardim? Agar sizlar Gruziyaga kelmoqchi bo'lsanglar, sizlarda viza kerak emas. Ikkinchidan, bu yerga kelish uchun PCR test yoki vaksina bo'lish kerak. Va shu orqali Xarasho. Xarasho deb kelaverasizlar keyin. Andijonmi? Andijonmi? Yo, urushasanmi demali? Yo. Men urushasanmi? Urushasanmi? Sara blogger. Blogger emas. Blogger emas. Kim blogger? Men blogger. Andijonmi? Andijonmi? Urushasanmi? Urushasanmi? 85% they will be on my side. Just to let you know. Really? Oh yeah. Okay, kim taraf bo'lasizlar agar ikkalamiz urushsak? Men taraf. Kim taraf bo'lasizlar? Kommentariyada qoldiringlar. Men taraf. Marokkolik sherigimiz bu yerda mana. Kiss kiss bro, kiss no danger. Kiss kiss. It's video. Kiss, video, kiss brother, kiss. Kiss video. Bu to'xtaganimiz haqida aytib qo'yishim kerak sizlarga. Mana bu yerda chiroyli otlar va ko'l va qasr. Qasr 16-17 asrlarga tegishli. Qala haqida ozgina ma'lumot berib o'taman. Bu qalada shunaqangi urushlar bo'lgan ekanki, mana shu lokal odamlari, mahalliy insonlari ikkita eng boy gruzin oilalari bir-biri bilan qarshi urushgan ekan. Qaysir oila yutganida, qaysir oilani ichiga olib kirib, berkitib, yoqish yuborgan ekan. Kavkaz eshak. Siz desa emas bu. Kavkaz eshak. Ot. Eshak emas? Yo, ot. Bir xil, yo'q? Yo'q. A bu qalani undan keyin hech kim 200 yil davomida ochmagan ekan. Tasavvur qiling, 200 yil ochganidan keyin ichkarida yongan suyaklar, odamlarning kalalari. Ajoyib qala. Mana hozir qalani ichiga kiryapmiz. Voy, ajoyib holat. Qalani atrofida va ichkarisida mana cherkov ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerga ikkita tilda yozilgan ekan, gruzin va rus tillarida yozilgan. Demakki, 17-18 asrlarga tegishli bo'lgan cherkov, ya'ni cherkov. Please don't talk. Please. I hate you. What? Yomon koraman. Go, I'm doing here. Sara ham o'ziga qanaqa, bilasizlar, Saraning ham Instagrami bor. Instagram sahifasini bu yerda qoldiraman. U ham storylar qiladi, shu storylar orqasidan men gapirib yorsam yo'q deyapti, gapirmay tur deyapti. Pandemiyaga qaramasdan bu yerda mana shuncha turist turli mamlakatlardan kelgan. Lekin albatta eng ko'p turistlar bizda hozir mana Qatar yoki Dubai orqali. O'zimizni eski yo'llarga o'xshatib. Besh
Dostlarım xosilarga bir chiroyligini, bir ajoyibgina legenda deb beraman. Bu legenda, ya'ni afsona, buni jiddiy qabul qilib olish kerak emas. Bu Georgiya, ya'ni Gruziyalarning o'zlarining afsonasi. Eshitdim, sizlarga ham shuni bo'lishmoqchiman hozir. Xudo yerni yaratganida hammaga yarashgan ekan, ya'ni o'zbekka bu, qirg'izga bu, qozoqqa bu. Lekin mana gruzinlarga kelganda, gruzinlar bilasizlar, vino ichadi. Vino tayyorlash bo'yicha, vino ichish bo'yicha bular vitse chempion yoki chempion bo'lishi ham mumkin. Ular vino ichib kech qolgan ekan shunaqa bo'lishga. Ya'ni ularga yer qolmagan ekan. Yer qolmagan ekanda keyin Xudo sella qayerda rusonlar desa, bu gruzinlar biz seni sharafinga vino ichayotgandik. Seni sharafinga degan ekan. Shuning uchun Xudo o'ylab qarab turib, bir saqlab qo'ygan, o'zim yashamoqchi bo'lgan yerim bor edi, shuni sizlarga beraman deb o'zi osmon ko'tarilib ketgan ekan. Gruzinlarga Gruziya tekkan ekan. Bu afsonani menga birinchi aytib berdi, o'zi ham buni to'g'ridan-to'g'ri qabul qilib oldi, buni to'g'ridan-to'g'ri tushunib oldi deb aytgani yo'q. Faqatgina oddiygina afsona. Sona. O'zimizda shohmardonlarga o'xshaydi. Bunaqa ob-havo, bunaqa bunaqa ob-havo, bunaqa sharoitlar o'zimizda juda ham ko'p. Men uchun juda bir hayratlanarli holat emasu, lekin Saraga uchun turdim. Agar O'zbekistonga men bilan ketsang, bunaqa joylarga boraman. This is mineral water. Ota Barjomiga o'xshar ekan. Mana do'stlarim, hozir biz Ben çarçadım. Vallahi billahi ben çarçadım. One, two, three, mene dostlarım. Hozirgi to'xtagan joyimiz bu asal joyi. Eng toza asallar bilasiz tog'larda bo'ladi, o'zimizda ham yetishtiriladi. Hozir ko'rib turgan asalinglar juda ham mazali va foydali bo'lgan gruzin asallari. Mana bu yerda biz beshik ko'rishimiz mumkin. Beshikdan foydalangan ekan bular ham. Va mana bu yerda asal, ot biz bu yerda ko'rishimiz mumkin. Xuddi siz kutgan mana ularning kiyimlari. Juda ko'pchilik biz shunga qiziqamiz bilsanglar agar. Nima soladi deb aytki, sigaret solishadimi, nima solishadi deb. Bayrog'ini ko'rsatib qo'yay sizlarga bir. Gruziyaning bayrog'i. Angliyaningki o'xshaydi, lekin mana krestlari bilan, qochlari bilan. Uzoq masofalarga ketadiganlar signal chop qo'ydi menga. Bu yerda asal ko'rishimiz mumkin. Asalni ham turli xillari. Voy do'stlarim, mana asallarni qaranglar, asalligini. Voy. Asalsiz. Bu yerda tabiat mana, bir bochichak, ikki bochichak. Lekin mana do'stlarim. What? Sharmanda. Sizlarga shu tog' oralarida tualet kerak bo'lsa, mana shu joyga kelishinglar kerak bo'ladimi? Tarvuzni urib ko'ramizmi, qanaqa zo'rligini bilish uchun? Va zo'r ekan. Do'stlar, biz hozir tushlik qilgani to'xtadik. Tushlik qilamiz bu yerda, Kavkazning o'rtasida. Ya'ni changi uchadigan markaz hisoblanadi bu yerga Shvetsariyadan, bu yerga Avstriyadan, hattoki Kanadadan kelar ekan bu yerga. Nimaga? Chunki bu yerda juda ham arzon. Balandligini 2100 metr dedi changi uchadigan joyini o'zini. Ko'rib turganingizlar hammasi mehmonxonalar. Mehmonxona deganda guest house nazarda tutdim, ya'ni butun boshli apartament sizlarga beriladi. Biz hozir bu yerda to'xtadik. Bu yerda biz taom bilan bahramand bo'lamiz. Xachapuri bo'yicha mutaxassis mana. Kelganidan beri xachapuri yedi. Chunki go'shtlari halol, go'sht topish qiyin ekan bu yerda. Haqiqiy mana Gruziyaning taomini Gruziya tog'larini oldida. Tabiat qo'ynida mana shu yerdan ovqatlanamiz hozir. Mana ajoyib bo'lgan shashliklar tayyor, xudo xohlasa bularni mana. Gruziyalik do'stlar yordamida bu yerda pishirib, dasturxonga tortamiz. Kavkaz mamlakatlarining asosiy bosh kiyimi bu papaxa, o'zimizda mana chugurmalar. Har xil rangdagilarni ko'rsak bo'ladi. Biz hozir yetib kelgan joyimiz bu ruslar va gruzinlarni do'stligini bildiradigan
Shunaqa bir joy bor ekan, shu joyga yetib keldik. Hozir ko'ramiz qanaqa monument bor bu yerda. Lekin to'g'risini aytsam, menga bu mevalar ko'proq yoqyapti hozir. Juda ham go'zal va tam masalasida gap bo'lishi mumkin emas deb o'ylayapman. Mana bu joydan esa ko'rinish shunaqangi chiroyliki. Mana bu joyda do'stlar, ko'rib turganingizdek, ruslar va gruzinlarni do'stligi. Shu joyga qo'ydik mashinamizni. Mana bu yerda Sara. Kafkaz tog'lari bilan birgalikda Morokko. Mana bu joyda ajoyib rasmlar oldik. Instagram sahifamizni shu yerda qoldiramiz. Xudo xolasi o'tib, like'lar bosib, obuna bo'lib qo'yasiz degan umiddamiz. Biz hozir kiyimlarimizni almashtirishimiz to'g'ri keldi. Nimaga? Chunki juda ham kiyim kiydik nimaga? Juda ham sovuq. Nima uchun kiyim kiydik? Hozir yanada yuqoriroqqa chiqamiz va bu yerdan ko'rinishni sizlar ko'rsatamiz. Biz yetib keldik. Atrofimizda faqatgina bulutlar. Ehtiyot bo'lamiz. Bulutlarni ko'rsatgani boraman. Mana buni Kavkaz deydi do'stlarim. Qaranglar. Bulutlar, bulutlar bizning tagimizda. Charchadim mana. Ha? Charchadim. Of course. Voy. Bu yerda juda ham qadimiy cherkov mavjud. Mana eng tog' tepasida. Hey, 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 nima qilyapsiz? Men qolam osh. Ha? Chunki men bu bulut. Bulut. Okay, this is like ehtiram, yeah? Of course. Ehtiram Samarqanddan kelgan. My religion, but not my religion, but ehtiram. Okay. You look like you're going to Hajj. Bu yerga kelgan mehmonlar o'zlarini juda ham skromni tutishlar, ya'ni modest. Kamtarona tutishlari kerak, ya'ni proper. Kerakli, to'g'ri keladigan kiyimlarda bo'lishligi kerak. Nasroniylik dini bo'lishiga qaramasdan, bularda ham bosh kiyimni o'rash, boshni berkitish lozim. Bu yerdan ko'rinishni like ko'rsatgani ma'qulroq hozir. Chunki pastda juda ham ko'p. Somebody lost the cap. Ha, kimdir bu yerda kepkasini yo'qotib qo'yibdi. Bu yerda ko'rishimiz mumkinki, tagida mana Kazbek qishlog'i. Mana bu tomonga 40 km yurilsa Vladivostok, bu tomonga yana yurilsa Chechnya, Grozniy. A bu tomonda esa mana Habibning yurti Dog'iston. Bu yerda Marokash. Marokash bu tomondan. Bu yerda. O'zbekiston. Bu yerda. Yo'q. O'zbekiston. Bu tomonda. I want to thank Umid. Umid. Umid jonga rahmat demoqchisiz-a? Rahmat katta akam. Gap rahmatlar haqida ketganda albatta biz o'zimizni doimiy sponsorlarimiz, homiylarimiz haqida unutib qo'ymasligimiz kerak. Bu videoni sizlar uchun tanlashimga homiylik qilgan va hamkorlik qiladigan kompaniya bu Uzdex kompaniyasi. Dubaydan faoliyat yuritadi. Agar siz Chevrolet rusumidagi avtomobillardan charchagan bo'lsangiz, xohlagan joyingizga, dunyoni xohlagan nuqtasiga Dubaydan yuboriladi mashina. Bu bitta homiy. Ikkinchi homiyimiz esa Tizil Media. Bu ham Dubaydan faoliyat yuritadi. Bir iltimos qilgan bo'lardim, buni boshqaruvda o'zimizmiz. Sizga yoqimli desam o'zimni erkam. Sizga yoqqan deylik. Sizga yoqqan blogger yoki vloggerni o'zini tashkil qilgan kompaniyasi. Shuning uchun bu narsani qo'llab-quvvatlash uchun sizlardan kutib qolaman. Shu yerga o'tib, mana bu yerda chiqarib qo'ydim. Obuna bo'lib qo'ysanglar, iltimos. Iltimos, video hurmati. Xo'p, bu yerda ehtiyot bo'lmasak bo'lmaydi. Chunki bitta noto'g'ri harakat, bitta noto'g'ri qadam pastga aytalak tushib ketishi mumkin. Sizlar ko'rsatmoqchi bo'lganim mana bunaqa terilmalar desa ham bo'ladi, toshlardan terib qo'shib chiroyli qilib. Juda ham chiroyli ko'rinyapti bu yerda. Ketik.